Akalar cho'ta sizlar bilan led qo'yishni o'rganmasak bo'lmaydi. Nimagaki bitta otaxon chiqib, mana shu led chiroqlari ko'z o'tda yo'lda yurishga qiynalolman deb hamma ledchilarni yoki led qo'yganlarni tartibga kelishini so'rabdilar. Hop, bu yoqda o'sha Yevro pokoleniya, o'sha yoqda faqatgina led bo'ladi. Hop, kimdandir baribir yaxshilik qoladi. Akalar kelinglar sizlar bilan to'g'ri led qo'yishni o'rganamiz va men sizlarga hozir idol led qo'yishni 12 ga tushuntirib o'tib ketaman. Yo'qsa like bosib qo'yasizlar deb so'ramayman. Xohlasanglar bosinglar, xohlasanglar yo'q, men nimaga kimni qo'yman? Birovga jabr bo'lmasligi uchun. Endi to'g'ri dodamlar aytdilar, tumankiga qo'ygani uchun menda muammo bo'ladilar. Tumankaning nastroykalarini alohida video obzor qilib o'tib ketaman, akalar. Kelinglar shu ishni to'g'ri qilishni o'rganamiz. Ishni nimadan boshlaymiz? Men birinchi klient va sifatli led qo'yishdan boshlaymiz. Biz ham ledlardan qo'yamiz, endi to'g'ri bizda sal qimmatroq Tobi firmaniki. Bu reklama emas, men yaxshi ledni yaxshi, yomonni yomon deyman. Tak, menga zo'r yoqdi. Mana shu rangi ham, svet temperatura ham zo'r. Tak, men 12 olib qo'yganman. Hozir sizlar bilan birin-ketin ish jarayonini noldan qo'yishni o'rganamiz. Tak, hop, videoda qaltirashlar bo'lsa uzr so'rayman. Birinchi o'chakda ledni turkumini bilib olamiz, ya'ni qanaqa led qo'yishimiz kerak. H7, H4, H5 farqi qanaqaligini bilib olishimiz kerak. Va bilib olgandan keyin qiladigan ishimiz o'sha qo'yiladigan joyimizdan krishkasini ochib olamiz. Lampasini mana bu joydan ushlab qo'yamiz. Dalini ham olamiz. Ahamiyat beramizki, dalnida okalar, mana bu joyini ozgincha qisqartirish kerak. Bu ledga tegib qoladi. Tak, hozir ozgincha qaltirash mumkin. Qiynalib o'tgan kechib qo'yishga. Tak, u joyini qanaqa qilamiz? Tushirib olamiz. Ochgan holatda mana bosib turamiz, suksashkada siqib turib, plankasini ko'taramiz. O'shanda mana qisqardi. Men ko'ryapman bilmadim, qisqardi, kichikroq bo'ldi. Ikkinchi masala, mana buni kesib tashlaymiz. Nimaga kesiladi? Bu led aylantirayotgan tegib qoladi. Mana narsasini qo'lni kesib tashlaymiz. Tak. Bismillah. Hop, ana. Endi uchinchisi, okalar, uchinchisi. Led olamiz. Tak. Led olamiz. Plankasiga ahamiyat beramiz. Chizig'i pastda, buni ham chizig'i pastda. Chizig'i pastda bo'ladi. Qo'yganimizda planka tekis tushishi kerak. Qiyshiq bo'lib qolishi kerak emas. Tushdi, qo'yamiz. Hozir nimasi qiyshiq bo'lib qoladi deganlar uchun alohida bitta video qilamiz kerak. Plankasini qiyshiramiz. Bismillah. Hayır, ichiga planka tekis turibdi. Bir xil turibdi. Mana ustiga chiqib qolish kerak emas. Mana bu joylarga chiqib qolib, tegib qolish kerak emas. Bunami chiqib qolish kerak emas ustiga. Mana ko'pchilik mashina qo'yib qo'yadi. Mana ichkari kirib turish kerak, buni ustiga chiqib qolish kerak emas. Shunga juda katta ahamiyat beringlar. Mana mashina narsa ledni yo'naltirib yuboradi okalar. Tak, endi led qaranglar. Odatda hamma led mana bunday turish kerak bo'lsa, biz 12 ta yonmachasiga qilamiz. Ya'ni mana tepa past turish kerak, unda babichka bo'ladi. O'zgartirsanglar tepa o'shani bakoviga tushadigan bo'ladi. Sal noto'g'ri hisoblangan 12 ta. Tak, endi plus minus yozib qo'ygan bo'ladi. Mana plus, bizada jigani plus bo'ladi. Mana bunday turib qo'yamiz. Led qo'yish jarayoniga keladigan bo'lsak, qaranglar. Blokka mana tepasida joy bor. Mana tepasida joy bor. Endi buni sal ichkariroq bo'lgani uchun shaqti qolsa bo'ladi. Mana. Reglerovkaga qattiq zarar qilmaydi. Bemalol yuribdi. O'ynaydi. Provoda pitaniyani pastga qo'yamiz. Hozir buni alohida video qilib o'taman okalar sizlarga. Va led tiqamiz, qaranglar. Tekis turibdi. Buni led nimasi zo'r? O'zi fiksatsiya bo'ladi. Shu положениеga. Mana yaqinlashtiramiz. Mana shu holatda. Hisoblagan bo'lsa bo'ldi. Tak, navbat ближний keladi. Ближний eng muhimi. Va kirishga ishirish shart emas, dalnida. Tak. Nastroykasi yomon ekan bular. Mana, bo'ldi. Ближний keladigan bo'lsa, ближнийda biz kesishimiz shart emas okalar. Shundoq tushadi. Bunga ham faqat ahamiyat berish kerak bo'lgan joyi. Led mana bundoq tushadi, joyiga bundoq tushadi. Mana bundoq siqib qo'yiladi. Yaxshilab ahamiyat beramiz. Mana ledlar plankasi yaxshilab tushishi kerak mana shu. Mana shu joyiga sirkulyat zo'r tushishi kerak mana. Chotki tushishi kerak. Va ledni yana shu plus minusini olasizlar mana. Plus, jiganing plus. Buni ichiga tiqib olamiz. Bu 12 ta okalar shunaqa. Amerikankiga ham talabga qarab qo'yaman. Agar Amerikankiga ham yozsanglar, Amerikankining ham sunoqasini ko'rsataman. Qo'yamiz. Buni nastroyka qilamiz. Joyiga tushirib olamiz. Ahamiyat beringlar, tegib qolyapti. Rostdan yurmayapti. Ko'pchilik shart qilib qo'yadi-da. Bundoq tushiramiz. Tepaga bundoq ko'tariladi. Mana, chotki tushdi. Klipsisi vashi zo'r bo'ldi. Endi buni yoqamiz. Hozir men yoqqandan keyin qanaqa tushirish kerakligini aytib o'taman Nuri. Biletdagi yo'talgan bo'ladi. Tak, yonida. Hozir buni obzor qilamiz. Mana bu yo'talgan bo'ladi. Rostdan biletdagi. Krishkani endi ishiramiz okalar. Krishkani ishirib va xolisi polni nastroykasini qo'yamiz, mashinaga qo'yib. Krishkani ishirgan va jarayoni ham bor okalar, videosini qo'yaman. Krishkamiz mana holatda bo'ladi. Mana shu tegib qoladi ledga. Buning uchun stratejik fen yokida fen anaqa kerak bo'ladi. Telefon stansiya. Tak, bu nimaga kerak bo'ladi? Qizdiramiz. Qarang, mana chetda birinchi qizish kerak, mana yerga qo'ymanglar, quloqlar ketib qoladi. Chetdan boshlab qizdiramiz. Mana qoladi. Yo'q, sat zo'rmagan. Yo'q, mana shu ko'pchi.
Yotqizgandan keyin yotqizamiz. Agar endi qo'lda qilish sal opasniy, lekin boshqa narsa qilsa ushlab qoladi qo'lda. Tak, riski, men to'g'risini aytib ko'raman. Men qo'lda o'rganib ketganman. Qo'lga yopishib qoladi, shuncha qilib bo'lasizlar. Xulosada tega yopishib qoldi. Sal o'ynatib chiqib ketdi. Plastikni boshqa qoladi ekan. Mana ishadi. Keyin shu holatida joyiga tiqamiz. Xulosada teyapti. Hop, mana. Mana, teyotgan joyi. Nafas tushiramiz. Hop, mana. Cho'tki tushyapti. Biz o'sha buni o'rnatib bo'ldik. Keyingi etaplarni ham kerak desalar kelib qo'yamiz. Ya'ni полный настройка qilishlarni. Mana shu yo'g'ini ko'pchilik biladi, настройка qilishni. Agarda to'g'ri настройкасы kerak bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, okalar, обязательно sizlar uchun настройкасы qanaqa qilinadi, qanaqa uровень oladi, alohida aytib o'tamiz. Videoni tarqatib qo'yasizlar, xudo xolisa, xudo xolisa yana videoga ko'paytiramiz. 12 avtomobili bu.